Xo'sh, ovoz yaxshi boradi deb o'ylayman, chunki MacBook'imdan yozaman bu dumaloqchani. Qaranglar, yana bitta ma'lumotni sizlar to'liq tushunishni xohlagan bo'lardim. Bu ham ikkita ma'lumot. Birinchisi, bizni bitta YouTube video chiqarishimiz uchun do'stlar 1-2 kun ketmaydi, prям 10 kunga yaqin, ya'ni kamida 1 hafta ketadi. Ya'ni 3 kun tayyorgarlik ko'ramiz, 1 kun so'ngga qolamiz, 5 kun montaj qilamiz. 9 kun bordi. Shuning uchun ham bunaqa tez video chiqishini kutmanglar. Bilaman sizlarga yoqyapti, sizlar qiziqib ketyapsizlar, davomli ko'rgilik yoqdi, lekin salgina sabr va sizlar o'ylagan darajada qiziq video chiqadi. Chunki hozir tez ko'rganinglar bilan agarda qiziq chiqmasa-chi, bekorga ko'nglingiz qolib ketadi. Shuning uchun ham menga sal qo'yib beringlar, men sizlarning ishonchlarni oqlayman. Xo'p, endi keyingi masala video YouTube'ga olamiz, buni tushuntirdim. Undan ham keyingi masala bu men Komol Qohorov bilan birga challenge oldim. Ya'ni Komol aka bilan birga challenge birga qildik. Shuni hozir biz Instagramga qo'ydik, Reels'imda turibdi. Hoziroq o'tib ko'ringlar, pastda link qoldiraman. Davayt do'stlar, Telegram kanalini albatta kuzatib boringlar. Chunki bu yerda birinchi informatsiya. Do'stlar, sizlarga bitta yangilik eksklyuziv etib qo'yay Telegram kanalim uchun. Chunki Telegram kanalida har doim eksklyuziv yangiliklar bo'ladi. Xo'sh, yangilik shundan iboratki, biz ertaga yangi YouTube videoni so'mga qo'yamiz. Ya'ni YouTube kanalida faqat Darknet haqida videolar bo'lishi kerak emas. Endi baribir Darknet yoqadigan bir yoqmaydigan bor. Shuning uchun ham bitta ekstremal qanaqadir challenge yoki qanaqadir o'zim bir yo'nalishimda pauza, xabar yoki yana boshqa bir o'sha sizlar yaxshi ko'radigan videolar, ko'plab millionlab prosmotr bo'lgan videolar, yana bitta Darknet. Bitta undan qilib keturamiz. Shunaqa gaplar.